tushda daromad ko'rishning ta'birlari. Tushingizda biror narsaning ustidan daromad olayotgan bo'lsangiz, o'ngingizda kimnidir aldar ekansiz va bu narsa yaqinlaringizga azor yetkazadi. Kimdir qarindoshlaringizning biridan daromad undirayotgan bo'lsa, sizni omad kutadi. Tush ta'biri bashorat emas. Barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.